Voy, qancha qazuraman bularni. Hammaga salom do'stlar, men otam Kompot, yangi videomga xush kelibsizlar. Do'stlar, men уже judayam ko'p mana shaxtani qazonman, almaz yoki izminot topishga. To'g'ri, уже men 7 ta izminot bilan 10 ta almaz topdim. Soat necha ekan? U soat 2 bo'lib kechga. Voy, men 11 ga kirib ketdim. Уже 3 soat o'tib ketibdi. Men qaranglar, o'sha 3 soatda 7 ta izminot, 10 ta almaz topdim. Lekin judayam ko'p qazonman do'stlar. Va charchab ketdim. Yomon nima? Уже 77 metr tepalikda ekanman. Bu degani где-то men tog'lidaman. Men tog'lidaman. Qani bo'ldi, уже bu shaxtadan chiqib, uyga ham borsam bo'ladi. Yaxshi resurslar oldim. To'g'ri, men endi uncha boy emasman, lekin kambag'al emasman. Shu qishloqga ham borursa bo'ladi уже. Qayerdan chiqolman endi men? Aytdim, mana bu o'g'illar bor ekan. O'g'illarni avolamiz, kerak yo'q qiladi. O'sha menda bitta stak почти deyarli 2 ta stak o'g'il bo'pti. Aytganimda men tog'da paydo bo'ldim. Chunki 77 metr tepada ekanman. Bo'pti, endi 13-qishloqni topib, u yoqqa borishim kerak. Do'stlar, lekin juda ham ko'p qazdim. To'g'ri, 7 ta izminot bilan 10 ta almas topdim. Bu yaxshi degani 3 soatda. O'zi tog'li joylarda bo'ladi shunaqa narsalar. Nima? Tushunmadim, nima bu? Anita qishloqqa turibdimi? Qani bor ko'rilichi qishloqning yoniga yelma qo'ydi. Qishloqqa to'xtaylik, 13-qishloqdagi qishloqim bu. Ey, salom, yaxshimisiz? Ey, 13-qishloqni bilasizmi qayerdaligini? Chetdan o'tib ketdim, bizani tunnelga kiring. Nima? Chetdan o'tib ketmen? Yo'q, men 13-qishloqni so'rayman qayerdaligini. Siz 13-qishloqdan emasmisiz? Yo'q, men 13-qishloqdan emasman, lekin men quruvchiman, shunaqa zo'r narsalar quraman. Xohlasangiz ichiga kirishga chiptalikka kirib keting. Nima? O'zi nima bu? Yaxshilab tushuntirib bering menga. Bu tajribali tunnel. Ichiga kirsangiz har qanday mashqlar, balkim izminot almazlar ham sizni kutyapti. Kirish pulli. O, nima? Nechta almaz bor sizda izminot bilan? 7 ta izminot, 10 ta almaz bor. Bo'ldi, men bu sandiqqa qo'yib kirib ketaver ichiga. O, namchi qimmat, 10 ta almaz bilan 7 ta izminot qimmat-ku. Bu arzonroq qilib bering, chegirma qilib bering. Tajribam kamligini qaranglar, o'ta tajriba topamanmi men? Albatta, tajriba ham topasiz, hamma narsa ham topasiz, zo'r mashqlar ham topasiz, ekstremal mashqlar. Bo'pti, 5 ta almaz bilan 7 ta izminot bering yetadi. Chegirma qilib beraman. Shu oxirgisi, o'tta chegirma qilib berdim sizga. Bo'pti, oling, men 5 ta almaz bilan 7 ta izminot bo'lsa, lekin qarang, ichida hech nima bo'lmasa, bo'laman, chiqib kelaman. Bo'pti, lekin ichidan topasiz narsalar, ishda bo'lmasligi mumkin emas. Mana isman qurganman, men bilan nima borligini. Siz 100% plyusga kirasiz. Bo'ldi, men bo'lmasam qarang, aldamayotgan bo'lsangiz. Bo'pti, rahmat sizga, yaxshi sayohat qiling. Bo'pti, qishloqqa rahmat sizga ham kattakon. Endi kirib ko'ramiz. Do'stlar, sizlar sezganmisizlar, qachonki men videoni yoqsam, shunaqa narsalar paydo bo'ladi. Qiziq narsalar. Agar video o'chib bo'lsa, tosh shunaqa narsa qilib, daraxt, yer deb shunaqa qanaqa holat bo'lib qoladi. Agar video yoqsam, shunaqa qiziqarli narsalar bo'ladi. Video yoqmasam, qiziqarli narsalar bo'lmaydi umuman. Wow, do'stlar, tajribam kamligi uchun shu yoqqa kiryapman o'zim. Mana qaranglar, qishloqni qurganni zo'r quribdi, lekin menga yoqdi. Labirintchik. Labirint o'tib ko'ramizmi? Labirint albatta o'tamiz. Xo'p, tajribali labirintdan birinchi marta o'tishim. Unaqa bo'ladi deb o'ylamadim, lekin bu yerda tupik ekan, yo'q ekan. Unaqa bo'ladi deb o'ylamadim, lekin bunaqa shaxtadan chiqib bunaqa narsa ko'rib qolaman. Hozir uyga borib mazza qilib 100 minutlarni ishlataman desam, hamma 100 minutlarni bunga berardim. Qishloqiga mayli, agar mukofot bo'lmasa, lekin mukofot bo'lish kerak agar buni oxirigacha o'tasam, lekin men bilmadim, qishloq ko'rgan ekan, men quruvchiman deydi, sotuvchi shekilli. Mayli. Oppa, uni labirintdan o'tdim. Nima bu endi bu? Mametli eshik bor ekan, juda ham ko'p pechkalar bor ekan. Men tushundim. Bu hamma pechkalardan bitta kalt topish kerak ekan eshigiga. Voy, shuncha pechka bor, lekin bitta kalt bor. Qanaqa qilib topaman? Mayli, endi hamma pechkalarni qidirib chiqaraman eshik yonida, teglarimda. Hamma pechkani endi qidirib chiqishim kerakmi? Voy, do'stlar, bu juda ham uzoq bo'ladi-ku, pechkalar juda ham ko'p ekan. Mayli, xo'jalik ko'zga ko'ringanlarni ochib chiqamiz, keyin hammasini ochib chiqamiz. Bitta narsani 2 marta ochavermasak bo'ldi, vaqtimiz ham ketib qoladi. Mayli, shunaqa qilib ochiraman endi pechka. Oppa, nima bu? Tajribali damlamanmi?
Vuy, haqiqiy tajribali damlama. Vuy, mana tajriba beryapti menga. Qaranglar, ko'payib ketayotgan tajribani menda вообще komediya videoni boshida ko'rgan bo'lsanglar, sizlarga aytdim, tajribam endi ko'payib ketayapti mana. Qani shu sandiqqa qo'ysam, nima bo'lar ekan? Eshik ochilarmikan? Kalit urdik. Oppa, eshik sim ketdi ana do'stlar. O'xshadi mana. Bo'ldi, o'zimdan olasam bo'ldi. O'zimdan ham oldim. Tajribamni ham ko'paytirib olaman endi. Xo'p, nima bu? Oppa, parkur bor ekan. Mayli, parkur o'tiraman bunaqa bloklar bo'lsa. Hop, men bizni bor ekan. Oppa, o'tib oldim. Mana mashta. Iltimos, narsalarim yo'q, qolmasa resurslarim yo'q. Yaxshi hamki almazlarim yo'q qolmadi, o'zi bilan qoldi. Men yuvib ketadi bo'ldim almazlarni men lavgacha o'lgandan keyin. Mana shunaqa zinalar. Davay. Obbo. Stop. Bilaman siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Meni maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz meni maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videoyingizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Yana yiqilib tushdim. O'zim menga shunaqa narsalar yoqmaydi do'stlar. Birinchi yoqmaydigan narsa parkurga menda bunaqa zinali parkurlar umuman yoqmaydi shunaqalar. Bloklar bo'lsa, mayli bloklarni hamma yaxshi ko'raman, lekin bunaqa zinalilar bo'l. Iltimos, voy, mana shu zinalilar menga umuman yoqmaydi. Parkurda birinchi yoqmaydigan narsa shu menga. Lekin bunaqa bloklar yoqadi. Xo'p, to'g'riman, hozir aytishingiz mumkin. Davay. Oppa, o'taman. Voy, obbo. To'g'ri aytishingiz mumkin. Bulishni ishlatmaysanmi deyishingiz mumkin. Lekin men bunga pul to'ladim, mazza qilib men mashq o'tmoqchiman. To'g'ri, insofsizlik bo'lib qoladi. Yo'qnaqa, men aldamayman, to'g'ri o'taman. O'tishim kerak. Obbo, lekin bulishni ishlatib yubormoqchi do'stlar. Mayli, ishlatishim kerak emas. Davay, iltimos bo'lgan. O'tish shundan yoqmagan narsadan o'tasam bo'ldi. Davay, iltimos. Oxirgi davay, oxirgi shans. Obbo, oxirgi shans ham o'tmadi. Nima qilaman? Yana shaqqa qaytib keldim. Yana o'tishim kerak qanaqadir qilib. Oppa, o'tdim. Davay, sunduqqa sakrayman. Davay, oppa, o'tdim do'stlar, qilishmasam. Voy, tajribam ko'pligini qaranglar. Mayli, blokka sakrab olishim kerak yotdan, botdan zinadan, davay. Bo'l, oppa, do'stlarni o'tdim. Eng qiyin narsalarni o'tib oldim. Endi bemalol o'taman desam. Mayli do'stlar, ana bo'ldi, mana o'tib oldim. Sizlar zerikarli bo'lmaslik uchun bunaqa sizlarni otaveraman, kerak emas, lavaga yoqmaydigan. Oppa, bo'ldi, o'tdim mana do'stlar, eshik bor ekan. Tajribani o'zimga olaman. Davay, tajribam juda ham ko'payib ketdi endi. Bo'tda nima ekan, chap yoki o'ng? Bittasini tanlash kerak ekan. Chap tomonga yuramanmi yoki o'ng tomonga? Mayli, chap tomonga yuraman. Qani ko'rlichi o'tda nima bor ekan? Chap tomonda nima bor ekan? Nima? Yo'l yo'qmi? Oppa, sunduq bor ekan. Nima? Roma kompot krutoy? Tushunmadim. Qishloqqa sotuvchi yoki quruvchi otimni meni qayerdan biladi Romaligini? Kompotligini qayerdan biladi? Men unga otimni aytmadim shekilli do'stlar. Mayli, qanaqadir g'alati rolik menga juda ham zo'r kirka berdi. Nima bo'tda bidrokmi? Hamma bidrok ekan. Tushunarli, demak hamma bidrok bo'lsa, men bo'tdan tajribali bloklardan joy topishim kerak. Nimadir chiqib ketadigan joy topishim kerak, chunki hammasi bidrok ekan bo'tda. Mayli, sindirib tajriba bloklarini. Agar bilsanglar, bunaqa tajriba bloklari juda ham qimmat turadi. Bittasi 2 ta olmasmi shunaqa turadi deshmasam, qishloqqa borib sotsam bo'ladi agar haqiqiy bo'lsa. Haqiqiy bo'lish kerak. Men chiroq ko'raman o'tdan demak, men chiqaman to'g'ri yo'ldan ketaman. Ana eshik ko'rdim, bo'ldi, sindirib yuboramiz eshikni. Bo'tda nima ekan? Nima dropper? Bemalol bunaqa dropper bilan sakraymiz. Hoppa, easy. Menga juda ham oson bu. Mana tushundik. Mana bu yerda tajribalar bor ekan. Mayli, bulshiglar bor yo'qollaring, menga tajribalar kerak. Bo'ldi, mayli, bitta stak qoldiramiz. Kerak bo'lib qoladi balkim. Tajribalarni o'zimga olaman. Mana bu yerda eshik bor ekan. Nima bu? Voy do'stlar, nima? Ko'zlarimga ishonmayapman do'stlar. Qanaqa qilib?
Qanaqa qilib yaxshiyamki mana tunnelga buni. Voy do'stlar, shuncha almas, shuncha izimot, shuncha tajriba. Nimalarni tashlab yuborar ekan? Bekor bo'tda versak yo'q ekanni. Hatto versak bo'lgani zo'r bo'lardi. Nimalarni tashlab yuboray do'stlar? Hamma narsa kerak, burjinglar kerak emas. Almas, izimotlar menga hammasi kerak do'stlar. Voy, almaslar, tajribalar. Yaxshiyamki shuni tunnelda o'tibman-da oxirigacha. Juda ham o'zimdan xursand bo'lib ketaman. Va davay, nimalarni tashlab yuborar ekan endi do'stlar? Bo'ldi, men Roma kompot krutoy olib qolamiz. Bot ishlamaymikin, bot ishlamayoq yo'q ekan. Roma kompot krutoygini olib qolamiz, kirkasini menga yoqtirganni. Lekin qatdan otimni topib bilmadim, lekin yaxshiyamki mukofoti bor ekan buni va mukofoti ham juda ham zo'r ekan. Endi bu yerdan men chiqib olishim kerak. Va do'stlar, bugun men sizlar bilan tunnel o'tdim. Qishloq sotuvchidan olib like bosib, 0 esdan chiqmasa, hamma xair hisob bo'linglar.